Assalamu alaikum hörmətli huzur köyücülər. Dunya Uyghur Qurultiyi televiziyesi kündilik xəvərlər proqramımızға xoş gəldinizlər. Mən Hidayət Musacan. Bugün 12-ci ayının 13-cü günü düşənbə. Həmmənlərə bu vaxtda xeyirlik bolsun. Əziz görünmənlər, tövəndə diqqətinizlər bugünkü xəvərlər proqramımızın təfsilatı da bolsun. Dunya Uyghur Qurultiyining arzi bilan 2020-yili Londonda qurilgan Uyg'ur sud kollegiyasining 9-dekabr kuni Xitoy hukumati Uyg'urlarga qarata irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat yurgizyotidi deb hukm chiqarishi xalqaroda intayin zo'r g'ulg'ula qo'zg'adi. Muhojiratdagi Uyg'urlar bo'lsa ijtimoiy taratqularda Uyg'ur sud kollegiyasining mazkur tarixiy hukmini qayg'uli xush xabar deb ifodalashdi. Bu xalqaroda tunji qitim hukumatlardan betaraf va butunlay mustaqil bir sud kollegiyasining qaror chiqarishi bo'g'ashqa xalqaroning zo'r diqqatiga erishdi. Hozirgacha bu vaqtda sukut qilayotgan hukumatlar, xalqaroliq organlar ustidagi besim yanama oshdi. Uyg'ur sud kollegiyasining bosh sudchisi Jeffrey Nice apandi tarafidan o'qib o'tilgan va shu kuni Uyg'ur sud kollegiyasining tor betida e'lon qilingan 63 betlik hukmnomada yana Xitoy hukumati tarafidan Uyg'urlarga qarata o'tkazgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyatlarga Xitoy Kompartiyasining bosh sekretari Shi Jinping, atalmış Uyghur Abdunum Rayluq Partikumining sekretari Chunchongu qatorliqlarning bevosita javobgar ekanligi bildirildi. Sotning hukmnomasi e'lon qilingan Hamalli sud zalidan istansimizning bevosita ziyoratini qabul qilgan Dunya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqin Aysa apandim Uyg'ur sud kollegiyasining hukmini qizg'in qarshi oladiganligini ifoda qilish bilan birga Uyg'ur sud kollegiyasining hukmi e'lon qilingan 9-dekabr kunini Dunya Uyghur Qurultiyining Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi xotira kuni deb bekitganligini jakarladi. Xalqimizning taqozolik bilan kutgan minutlarga shohid bo'ldik. Qaror Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda olib borayotgani irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat. Demak, bu butun dunyoga hammamiz shohid bo'lgandek, dunyo matbuotlarida tarafsiz bir sud tarafidan bu qaror chiqarildi. 1 yildan ortiq, hatto 1,5 yildan ortiq vaqtdan buyon sudning necha 10 ming bo'yicha materiallarni 500 dan ortiq guvohchilarning guvohligini astoydil tadqiq qilish orqali mutaxassislarning bağlarını astoydil tadqiq qilish orqali jafoliq bir xizmatdan keyin bir sud mahkamasi bugun 300 betlik hükmünü qisqartirilgan nusxasini bugun e'lon qildi. Bu tarixiy bir hodisa. Bu faqat Sharq Turkiston xalqi uchun, Uyg'ur xalqi uchun tarixiy bir hodisa bo'lib qolmay, 21-asrdagi insoniyat uchun bir tarix hodisa. Chunki 21-asrda irqiy qirg'inchilik uchrayotgan Uyg'ur bu o'xshash faqat bir qancha xalqlar buningga uchrayotidi. Shuningga bu 21-asrdagi bu yuz berayotgan irqiy qirg'inchilikni to'xtatish uchun xalqaro tarafsiz bir sud mahkamasining qonuniy xalqaro qonunlarga tayangan asoslangan bir hukmi kerak edi. Bu qaror chiqdi. Endi 1948-yili qabul qilgan Birleşken Devletler Teşkilatı'nın irqiy ayrımcılık ahdnomasini icra qilish majburiyatlari Birleşken Devletler Teşkilatı a'zo bo'lgan va mushu ahdnoma qo'l qo'ygan davlatlarning ustiga yuklangan bir vazifa bo'ldi. Demek, hozirgacha ba'zi davlatlar bir tarafsiz sudning qarori bo'lmay turib, bu irqiy qirg'inchilik masalasida amaliy harakat qo'llanolmayganligidan iborat bu faktlarda bu sabablar bilan jim turgan bo'lsa, endi bu davlatlarning bu xil jim turilishiga sabab qolmadi. Demak, artıq dunyoning Sharq Turkistonda bo'layotgan Uyg'urlarga, qozoqlarga bo'layotgan bu irqiy qirg'inchilikni to'xtatish, jiddiy harakat qilinish butun insoniyatning bulupmu Birleşken Devletler Teşkilatı'nı bu to'xtamnoma qo'ygan davlatlarning bir mecburiyeti, qonuniy mecburiyeti bo'lib o'tirib chiqdi. Biz aldığımız kunlarda işimiz tugimidi. Endi mushu davlatlarni shuni qistash, Birleşken Devletler Teşkilatı'nı bu xalqaro qonun ijro qistash bizning üstimizdeki bir mecburiyet. Men oxirida bu sudga 1,5 yildan buyon jafoli xizmat qilgan bütün kamp shohidlarimizga guvohlik bergan, chet ellik mutaxassislarga, bizga iqtisodiy yordam qilgan vatandaşlarımızga, teşkilatlarımızga, şundaqlı bütün tercüme işlerine yordam qilgan, xolisona xizmat qilgan bütün ziyolilarimizga ve şundaqla mushu sudni amalga oshirish uchun kecha kunduz bir sabta bir maqsadda har xil bo'rinchaplarga, har xil shikoyatlarga, har xil tuhmatlarga qarshi ko'krak kirib kelgan Dunya Qurultiyining bütün rahbarlariga, sabdoshlarga ve bu sudni qo'llab ekran oldida taqozo bo'lib turgan dunyoning hamma joylaridagi bütün Sharq Turkistonlik Uyg'ur qarindoshlarımga shukronlarimni, rahmatlarimni bildiraman. Ammo vazifamiz tugimadi, vazifamiz oldimizda. Demak, qo'limizda po'latdek bir paket bor. Endi davlatlarni, insoniyatni, bu qirg'inchilikni, bu insoniyatga qarshi jinoyatni
to'xtatish uchun amaliy harakat qilishimiz kerak. Bu bizning oldimizdagi mushaqqatlik va qiyin bir bosqichimiz. Shuningga butun vatandoshlarimizni buningga chunki bir qarorning chiqishi ayrı masala, u qarorga tayinib turib dunyoni harakatga keltirish bizning ustimizga bir masala. Men eng oxirida bu yerda demak 2021-yili 12 ayning 9-kunisi butun dunyo bu qarorga shohid bo'ldi. Men bu yer Dunya Qurultiyi vakolatan her yili 12 ayning 9-kunini Uyghur irqiy qirg'inchilik xotira kuni deb e'lon qilaman va butun her yili 12 ayning 9-kunini Uyghur irqiy qirg'inchilik xotira kuni deb mushu jazo lagerlarida azob chekayotgan, qirg'inchilik uchrayotgan, irqiy qirg'inchilikning zulmiga uchrayotgan Uyghur xalqini xotirlash kuni qilib bekitishga chaqiriq qilaman. Her yıl bütün vatandaşlarımızı dünyanın hem yerindeki Şarkı Türkistanlıkını bu Uyghur erkek kırgınçılıkını hatırlashga bir milliy mecburiyet, vataniy bir mecburiyet deb qarashga chaqiraman. Uyghur Sud Kollegiyasining hukmnomasi e'lon qilingan 9 dekabr kechda Dunya Uyghur Qurultiyi bilan Angliya Uyghur jamiyati Xitoyning Londondagi elchixonasi oldida Uyghur erkiy qirg'inchiligi to'xtatilsin degan shior ostida norozilik namoyishi o'tkazgan. Namoyish jarayonida Uyghur Sud Kollegiyasining arzdorlaridan Qozoq lager shoyida Arbaqit apandim, Dunya Uyghur Qurultiyining raisi Dolqin Aysa, muavin raisi Parat Yoronqash, Uyghur harakati tashkilotining raisi Roshan Abbos va Angliya Uyghur jamiyatining mas'ullarining hamrohligida Uyghur Sud Kollegiyasining 63 betlik hukmnomasini Xitoy elchixonasiga topshirib bermoqchi bo'lgan bo'lsa-mu, ammo Xitoy elchixonasi hukmnomani topshirib olishni rad qilgan edi. 10 dekabr kuni Xitoyning Angliyadagi elchixonasi Uyghur Sud Kollegiyasining oxirgi hukmiga ifoda bildirib, mazkur sudni va uning borliqqa kelishiga turtki bo'lgan Dunya Uyghur Qurultiyini qattiq ayiblagan. Bu elchixonaning qo'llangan iboralari Xitoy Tashqi ishlar ministrligining 9 dekabr kuni Uyghur Sud Kollegiyasining oxirgi hukmi chiqqandan keyin e'lon qilgan bayonotiga tamoman o'xshash bo'lgan. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi 9 dekabr e'lon qilgan bayonotida mundaq degan: Jongoga qarshi bo'lgunchi tashkilot Dunya Uyghur Qurultiyi Amerika va G'arbdagi Jongoga qarshi kuchlarning kontrolligi va mablag'i ostida Jongoga qarshi bir uchum unsurlarni to'plab, atalmish Uyghur alayida sud kollegiyasini qurib chiqib, pul xashlab aldamchilarni setib olib, yolg'onni setib olib, yolg'on guvohlik berib, Xinjiangni qalaymaqonlashtirish, Jongoni qaralashga urinishning siyosiy quroli qilib oldi. Bu atalmish sudning asla hech qanday bir qonuniy salohiyati, shundaqla ommani ishontiradigan yeri yo'q. Ilgarigi Jongoga qarshi harakatlardan ularning niyatlarining naqadar qabihligi faktlar orqali isbotlanib, xalqaro jamiyatning e'tiboridan ayrilgan. Bundaq bir yolg'onni yasaydigan mashinaning atalmish eng oxirgi hukmi faqatla bir uchum artistlarning o'rilishidagi siyosiy drammadir. Xitoy Tashqi ishlar ministrligi bayonotida yana shularni tilga olgan. Yolg'on qancha qaytim takrorlanmasin, u baribir yolg'ondir. Garchi bu dramaning rejissyori va artistlari yomon niyatda butun kuchi bilan o'yin o'ynagan bo'lsa-mu, uning tomoshabinlari oz, ko'rguvchilari yo'q deyarlik bo'ldi. Nurg'unlagan kishilar Jongoning ko'zlarining texmi nurlanib ketayotganligini ko'rmoqda. Yolg'onchilik haqiqatni yushirolmaydi. Xalqaro jamiyatni aldayolmaydi. Xinjiangning muqim taraqqiy qilib gullanishining tarixiy jarayonlarini to'siyolmaydi. Bu bir maydon drama hamon dunyo tarafidan unutilib, tarixning axlat sanduqiga tashlab etiladi. Ammo chet ellik kuzatuvchilar va analizchilar Uyghur Sud Kollegiyasi tarafidan e'lon qilingan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat hukmining Xitoy aytgandek dunyo tarafidan unutilib, tarixning axlat sanduqiga tashlab etiladigan bir hukm emasligini. Bu hukmning 1948-yili Birlashgan Davlatlar Tashkiloti ma'qullagan irqiy qirg'inchilikka qarshi turish ahdnomasiga qo'l qo'ygan davlatlarni o'z majburiyatlarini ado qilishga majburlaydigan, Xitoyning jinoiy javobgarligini surishtiradigan kuchli bir qurol ekanligini bayon qilishmoqda. 8 dekabr kuni Uyg'ur majburiy amgikining oldini olish qonun loyihasi Amerika Avom palatasida mutlaq yuqori ovoz bilan ma'qullikdan o'tdi. Shuning bilan bir vaqt yana Xitoy hukumatining Uyg'urlarga qaratayotgan zulmini irqiy qirg'inchilik deb ayiblash va Xalqaro Olimpik komitetining kishilik huquq va'dasiga amal qilmaganligini ayiblash haqidagi ikki qaror loyihasi ma'qullandi. Amerika hukumati 6 dekabr kuni Uyg'urlar uchrayotgan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sababidan Xitoy sohibxonlik qiladigan Beijing qishliq olimpik musobaqasini boykot qiladiganligini e'lon qilgan edi. Orqadilla Amerika Davlat Majlisida uzundan buyon Uyg'urlar 4 ko'z bilan kutayotgan Uyg'ur majburiy amgikining oldini olish qonun loyihasi va ikki qaror loyihasining Avam palatada ovozga qo'yilib birga qarshi 428 ovoz bilan muvaffaqiyatli tasdiqdan o'tishi zo'r olqishga erishdi.
Uyg'urlar buni Uyg'ur majburiy əmgikini oyoqlashtirishdagi zo'r bir qadam deb baholadi. Nurg'unlagan dangliq matbuotlar bu vaqtda xabar tarqatdi. Kishilik huquq organlari bo'lsa prezident Baydenni darhol bu qonun loyihasiga qo'l qo'yib, uni kechiktirmay ijro qilishga chaqirdi. Xitoy hukumati Amerika Avam palatasining bu harakatidan qattiq norozi bo'lgan. Xitoyning ovozi bo'lgan Yer shar vaqti gazeti bu vaqtdagi inkas maqolasida Amerika atalmish majburiy emgakni bahona qilib, xalqaro erkin tijoratga to'sqinlik qildi deb ayblagan. Xitoy doiralari 8 dekabrdan boshlab bayonot e'lon qilish, axborot e'lon qilish yig'ini ichish va Xitoy hukumat taratqularida Xinjiangda majburiy emgak yo'q degandek bir qator tashviqot faoliyatlarini texmo ko'paytdi. Xitoyning siyosiy tashviqotlari asosligi Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan siyosatini oqlash va pardozlab ko'rsatish bilan bir vaqtda asosliq hujum nishonini Amerika hukumatiga qaratdi. 10 dekabr Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bayonot e'lon qilib, Uyg'ur sud kollegiyasi to'plagan Uyg'ur vaziyati haqidagi uchurlarning kishini to'limi tashvishga soladiganligini bildirgan va o'zlarining bu vaqtda bir doklad tayyorlayotganligini, dokladning pat yaqinda e'lon qilinadiganligini aytgan. Uyg'ur sud kollegiyasi 9 dekabr Londonda hukm e'lon qilish yig'ini ichib, Xitoyning Uyg'urlar ustidan irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilganligini, bularning hammasiga Xitoy bosh sekretari Shi Jinpingning javobgar ekanligini jakarlagan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashining bayonotchisi Robert Kulvi janvada o'tkazilgan muxbirlarni kutilish yig'inida mundaq degan. Uyg'ur sudi atalmish Xinjiangdagi Uyg'ur va boshqa musulmon oz-sonliq millatlarning vaziyatiga munosabatli kishini to'limi tashvishga soladigan texmo ko'p uchurlarni oshkorladi. U yana o'zlarining mushuningga o'xshab ketadigan ba'zi ma'lumotlarga ega bo'lganligini aytgan va mundaq degan. Bizmi albatta har xil o'rinlarda o'xshash shakldagi xohlagancha tutib turish va nachar muomalaga uchrash andizalari, majburlash xarakterlik emgak qilmishlari hamda ijtimoiy va madaniyat huquqlarining vayron qilinganligini aniqladik. Uning aytishicha Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq kengashi Uyg'ur vaziyati haqidagi dokladini kelgusi bir necha hafta ichida e'lon qiladi ekan. 2018 millionlagan Uyg'urning yig'ib olish lagerlarida tutib turilganligi o'ttirga chiqqandan buyon Birlashgan Davlatlar Tashkiloti kishilik huquq oliy komissari Michel Bachelet Xitoyni ziyorat qilish shartlarini o'ttirga qo'yib kelgan. Holbuki Xitoy uning Sharq Turkistonni to'salg'usiz ziyorat qilish talabini izchil holda rad qilib kelayotgan edi. Dunya Uyghur Qurultiyi va har qaysi alladagi Uyghur tashkilotlari 10 dekabr Dunya inson haqlari kuni munosabati bilan Xitoyga qarshi turli norozilik faoliyatlarini uyushtirish orqali xalqaro jamoatchilikni 2022 yillik Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikini boykot qilishga chaqirdi. Uyghur sud kollegiyasi 9 dekabr Xitoyning Uyg'urlar ustidan yurgizayotgan bostirishlarini irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb hukm qilgandan keyin bu sudga qatnashish uchun dunyoning har qaysi ellardan kelgan Uyg'urlar 10 dekabr Tibetliklar, Hong Kongliklar bilan birlashib, xalqaro inson haqlari kuni munosabati bilan Londonda Xitoyga qarshi zo'r ko'lamli namoyish olib bordi. Namoyish maydonida oldi bilan Dunya Uyg'ur Qurultiyining raisi Dolqun Aysa apandi nutq so'zlab, Xitoy hokimiyatining Sharq Turkiston, Tibet, Janubiy Mongoliya va Hong Kong xalqlari ustidan yurgizayotgan jinoyatlarini qattiq ayiblash bilan birga 2022 yillik Beijing qishloq olimpik musobaqasini irqiy qirg'inchilik olimpiki deb atab, uni dunyo miqyosida umumyuzlik boykot qilishni tashabbus qildi. 10 dekabr kuni Dunya inson haqlari kuni munosabati bilan Yevropa Sharq Turkiston birligining uyushtirishida Germaniyaning Myunxen shahrida Xitoy konsulxonasi oldida Xitoyning Sharq Turkistonda Uyg'urlarni asos qilgan yerlik xalqlarga qarata yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligiga qarshi norozilik namoyishi o'tkazildi. Yevropa Sharq Turkiston birligining raisi Asqarjon apandi namoyishda qilgan so'zida Uyg'ur sud kollegiyasining 9 dekabr e'lon qilingan hukmnomasidan alohida mamnun bo'lganligini ifoda qilish bilan birga Germaniyaning yangi hukumatini Amerika va boshqa g'arb ellardan o'rnak olib 2022 yillik Beijing qishloq olimpikini diplomatiya jihatdan boykot qilishga chaqirdi. Undan boshqa yana shu kuni Germaniyaning Karlsruhe shahridagi Uyg'urlarni xatar ostidagi xalqlarni qo'g'dash tashkiloti va xalqaro kechirim tashkiloti bilan birlashib, Xitoyga qarshi namoyish olib berib, Germaniya hukumatidan 2022 yillik Beijing qishloq olimpikini diplomatiya jihatdan boykot qilish haqida maxsus qaror olishni talab qildi. Dunya inson haqlari kuni munosabati bilan Kanada Sharq Turkiston birligi Kanadadagi Tibet va Hong Kong tashkilotlari bilan birlashib 11 va 12 dekabr kunlari Kanadaning Alberta, Vancouver, Toronto shaharlarida Xitoyning irqiy qirg'inchiligiga qarshi keng ko'lamda norozilik namoyishlari o'tkazdi.
Kanada Sharq Turkiston birligining raisi va Dunya Uyg'ur qurultiyining bosh kotibi Tuyg'un Abduvali apandimning riyosatchiligida 12 dekabr Toronto shaharlik hukumatning oldiga to'plangan namoyishchilar bu yerdagi norozilik harakatidan keyin Torontodagi Olimpik komitetiga qarab piyoda yurish qildi. 2022-yillik Beijing irqiy qirg'inchilik olimpikini boykot qilayli. Qotil Xitoy, fashist Xitoy. Xitoylar Sharq Turkistondan yo'qolsin. Uyg'urlarga mustaqillik deb jaranglik shuar to'lashgan namoyishchilar qo'shini Kanada matbuotlarining kuchli diqqatini qo'zg'adi. Alberta va Vankuverdagi namoyishlarga o'xshash mazmunda elib berildi. Ondan boshqa yana Belgiya Uyg'ur jamiyatimi Dunya inson huquqlari kuni munosabati bilan 11 dekabr Belgiyadagi Monis universiteti va Ila instituti qatorliq ikki oliy maktabda Uyg'urlar haqida guvohlik berish va maxsus leksiya so'zlash faoliyati uyushtirdi. Belgiya Uyg'ur jamiyati bilan oliy maktab professorlari hamkorlashib o'rinlashtirgan bu leksiyaga oliy maktab o'quvchilaridan boshqa lager shoyida Qalbinursuda xonim alohida taklif bilan qatnashib Uyg'urlar haqida doklad berdi. Leksiya jarayonida mutaxassislar bilan universitet o'quvchilari orasida Xitoyning Uyg'urlarga yurgizayotgan irqiy qirg'inchiligi haqida qizg'in munozaralar elib berildi. Mazkur leksiya berish faoliyati ikki universitetda ayrim elib berilgan bo'lib, Belgiya vaqti tushdan keyin soat 1 da boshlangan faoliyat kech soat 7 gacha nihoyatda qizg'in davomlashgan. Belgiya Yevropa ittifoqining bosh organi bo'lgan Yevropa parlamenti joylashgan davlat bo'lib, bu davlatda Uyg'urlar haqida elib berilgan faoliyatlar Yevropadagi har qaysi ellar va organlarning kuchli diqqatini qo'zg'aydi ekan. Bu yil 8-iyun Belgiya parlamenti Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi haqida rasmiy qaror e'lon qilgan edi. Hürmetli görünmenler. Yuqorida Dunya Uyg'ur Qurultiyi to'g'ri televiziyasi kündəlik xəvərlər proqrammisini diqqətinizə sunduk. Keyin qitimliq proqramimizni görüşəyli. Görüşkə aman boğaysızlar. Xeyri xoş.